ya. Yoshbollar ko'ryapsizlar, yoshbollar. Ular bu dishi surochga qumor o'ynaydigan bolalar. Ehtiyot bo'linglar, ana shu bolalarni ota-onalari to'g'ri tarbiya beringlar. Masalan, siz masalan farzandingizni xohlamaysizmi shu qumorboz bo'lishini, yoki qumor o'ynashini, to'g'rimi? Ey, mana shunaqa joylarga bormasin. Kelsa toshboron qilib yo'qmi? Toshboron. Ko'p yerda. Hozir ayollar ko'p yerga telefon oladi. Dadasi, "Davayte, bilet oling, surochdan." Qaranglar, oddiy odamlar, oddiy odamlarni ichiga bular shaytonday kirib olgan. Jinday kirib olib turib, xohlagan o'zini norozi qilyapti. Sotuvimiz ham xotini qo'ymaydi. 8-chi martga menga sovg'a qiling deydi-mi, bilet sovg'a qiling deydi. Hoja aka, hoja aka-da endi nega buni? Endi men shu odamga ham hayronman-da. Halol bilan haqqa, harom farqa bo'lmaydigan odamman deyman-da. Lekin bu Suroch, Suroch qoramxo'r, mana Suroch qo'pis. O'zini ustozini ustidan kulib yuribdi. Asta-asta odamlar bilyapti, sen tentak ham sota olmay qolasan. Vay be gap doğru. Ablaları oynaylar, yutinglar deb. Bunaqa qaramqo'rlar toshbo'ron qilib xusolayni chiqaryapti. Nimani ko'rdinglarmi? Shunaqa o'ziga Suroch qumorvoz ofisi deb yaqinda shu ochib oladi shu yerdan. Mana shu qishloqdagilar o'ynab yotadilar. Bor pullaringni, mollaringni ham sotib, shu kelishib turib chiqarib berib, shu rasvolaringni chiqarib, hamma narsangni ship-shiydan qiladi-da, keyin bu ofisini keyin ketadi boshqa joydan. Hozir bunaqa ahmoqlarga aldanmaslik kerak. Bu boshim bo'ldi degani, u siz boyib ketdingiz degani emas. Bir yosh bolalarga ham aytganmiz-ku, tezroq pasport ol, davay Rossiyaga deb. Habibrat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimda Habibrat kanali admini. Do'stlar, obunachilarimizdan iltimos kelgan, bir Suroch xopis, ya'ni Xorazmga mashina olib boribdi. Xorazmlik aka-ukalarimiz, obunachilarimiz, mana shu videoni chiqaring. Mana qishlog'imizga shu Xorazmga olib kelibdi moshin. Mana bu ayollar yig'ib olgan, bolalar yugurib yuribdi. Xuddi siz aytgan narsa. Keyin ana shu yerdan hali bu qishloqqa qanaqadir o'zimni ofisimni ochaman deb aytdi, deyapti-da. Videosini hali endi ko'raman sizlar bilan birgalikda. Vaqtim bo'lgani yo'q. Karochi shunaqa endi biz yaqinda shu qishlog'imizdan qumorxona ochadi ekan bu. Shu yerga kelib oladi ekan, qishlog'imizga oldin ham mashina olib kelgan ekan. Yoshlarni mininasini xuddi siz aytgandek buzayapti bu haromxo'r deb aytdi. Nu ko'ramiz, eshitasizlar. Voy, boy qilib yubordingiz. Qaysi tarafga? Mana ko'ryapsizlar, qishloqqa signal berib boryapti-da. Ves hammani azart negraga jalb qilyapti. Mana ko'ryapsizlar-da ularni qilayotgan ishini. Ha, undagi uyman. Yaxshi. Ayol. To'g'ri burildimi shuda? Yosh bolalar ko'ryapsizlar-da, yosh bolalar. Bular bu dishi surochga qumor o'ynaydigan bolalar. Ehtiyot bo'linglar, ana shu bolalarni ota-onalari to'g'ri tarbiya beringlar. Masalan, siz masalan farzandingizni xohlamaysizmi shu qumorboz bo'lishini, yoki qumor o'ynashini, to'g'rimi? Ey, mana shunaqa joylarga bormasin. Ey, kelsa toshboron qilib yo'qinglar buni. Moshin boshini bilan. Nimani qismasam bo'ldi? Yo'qotayapman. Ularni qo'rqitib beraymi? Nima bularni nashtirinasi yo'q. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Nima bu nastroyni yo'q nima bo'lar? Assalomu alaykum. Hay, zo'rmisiz? Sog'ingizmi? Sizni og'ayin ham bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Сигдис, вот насырна сигдис. Да, да, конечно, я уже знаю. Да, конечно, братан. Я знаю, чачамаяпсың? Нарай болсын. Не. А. Вообще не.
А, уже все, все. Всегда есть, всегда есть. Ассаламу алейкум. Чарчамас. Дамасчы, не чексен. Чарчамас. Сауалыгыз яхшы. Чарчамас. Ma, qaray, mana imindi, mana shu qishloqda o'ynaydigan odamlar ko'pda. Oldin ham damas yutgan. Endi masalan, bular hammasini beradim men 100% anaqa qilmayman. Oldin ham ko'rsatib berdim, qanday qilib. Masalan, 8 ta mashin qo'ysa, 5 tasini beradi, 3 tasini olib qoladi. Mana shu yo'lni qilib birovlar bilan kelishyapti. Imindi, mana shu qishloqda ko'p o'ynaydigan, mana damaschi, masalan, nima uchun shaharda yana aytaman, shaharda aylar yutmaydi. Mana qaranglar, oddiy odamlar bular. Oddiy odamlarni ichiga bular shaytonday kirib olgan, jinday kirib olib turib, xohlagan o'zini norozi qo'yadi. Eng ajablanarlisi, mana shu ajablanarlisi, mana shu qishloqda o'sib kelayotgan yoshlar, mana bolalar yugurib yuribdi, shularni yo'ldan o'rayapti bu haromxo'r. Tushundingmi? Qishloqlaringa kelsa, toshbo'ron qiynar buni. Dalshi ishdamiz. O'zimizni mahalla bo'lib qoldi-ku bu. Xo'sh, assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Yaqinroq kelinglar ham. Keling doim. Kelinglar. Keling. Voy, boy qilib yubordingiz-ey. Bosing doim. Hammani ham ustimdan sochadigan bor ekan. Qanishni boy qilib yuboryapti-da. Haromdan boy o'g'i deysan sen. Sağlığınız yaxşı mı? Çerçeme yürüpsünüz mü? Şimdi bana bir adres düşündürüyorum. Xorazm vilayeti, Yangi Bazar Tumanı, Sön, Açakala. Açakala mahallesi. Açakala ile benden demez mi? Rabo mu? Nümayi düşken edin. Ben şu Açakala mahallesi hammasini uju bu tortib oldi. 700 kelayotgan yoshlar ham Rossiyaga borish kerak, o'ynash kerak, bosish kerak gaziga. Bular yana shu, короче, o'ziga klient qilyapti-da. Buni haromxo'rni bog'adigan insonlarni ko'paytiryapti o'ziga. Bu shunaqa tortib olaveradi o'ziga. Hayotda ishonmanglar. Aldaydi. Eski mashin yilini aytayotgan yo'q. Aytayotgan yo'q 2019 yil yo 2020 yil mashin deb. 2013 mi, 2010 mi, farkı yok, ben şimdi kadar maaşında yaparım. İhsanını, kardasının üstünden çıktı mı, şah olarak istesek, sap koyalım. Yine bu ihsan olaydı. Yani ihsandı, bu tamamen paydan mı, uykuru yapmalıydı. Lekin her bir yutken maaşından hem, mesela şu 5-6 tasını bir adıken bize, 2-3 tasını uzun yok oladıken bize, hani şundan hem 400 dolar, 500 dolar, 300 dolar alıyor. Şimdi sen, yaş kalayı. Uzur. Bunu kimge veriyoruz şimdi? Şu yaşlılığa veriyoruz. Ver halkımızı kırsatıp koyun. Laymış, tabrik, laymış. Evet, selamat verin. Salomat bo'ling, nima u yigit ota-onasi o'tdi. Mana ko'ryapsizlarmi, yosh bolalar, men shu narsaga o'xlamanda, yosh bolalar, ota-onalar, ayollar ko'p bu yerda. Hozir ayollar ko'p yerga telefon qiladi. Dadasi, "Davayte bilet oling, so'rashdan" deydi. Yana o'yin bo'lyapti ekan deydi. Mana shunaqa qiladi. Mana shu mahalla polni buniki bo'ldi endi. Tushundingizmi? Ha, men tushundim. Men tushundim. Rahmat. Assalomu alaykum. Hoca aka, zo'rmisiz? Charchamayapsiz? Sog'ligingizni kelsin berganda. Berganmi? Men o'zim uchun kelishim, damas yutganlar bor lekin. O'zim uchun kelishim. Endi xatna berasizmi? Shunda bir joy o'rin beramiz, jasovat ko'chib kelaverib berganmiz. Qatnay berasizmi endi masalan shu mahallada endi hamma ro'ziga shuyinaydi sizda. Shu yerga kelib ko'chib keling deyapti. Olsangana hamma narsani anov qilaverasiz deyapti. Bu ham ha ko'chib kelaman deyapti. Короче, qaranglar-da, men shu qishloq ahliga tushuntirib o'tsam. Nima qilasizlar mana shuni? Masalan, shunga pul taylab. Ну, oqsoqol mahalla ko'm, mana shu odam mahalla ko'm bo'lsa, endi bilmayman. Chiroqimiz bor, gazimiz bor, suvimiz bor, yaxshi kamtarin odamlarimiz bor. Chiroyli bir-biridan go'zal farzandlarimiz, nevara-chevaralar bor, o'sib turibdi hammasi. Shuning uchun Allohga ming marta shukr bu kunlarga yetkazganiga. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah robbil alamin. Subhanallohi va subhanallohi azim. Yaratgan Parvardiga. Hojaga-da endi bilay-yo buni. Endi men shu odamga hayronman-da. Halol bilan harqa, harom farqa bo'lmaydigan odamman deyman-da.
Ну, майли, халол харом майлига калла йўқда. Мана буни ёшларни азартли играга ўргатяпти. Ертага фарзандларимизнинг келажаги нима бўлади деб, мана шу ёш катта инсонлар ўйламаяпти. Ўйланглар, кўпроқ ўйтинглар деяпти. Давайте, босинглар газга деб, шулар ҳамма шундай деяпти. Ўйланглар деяпти. Қандай, масалан, шу пулни ўзларинг ota-onasiga yedirgan yaxshi emasmi? Ota-onasini bir tudalab-tudalab xajga jo'natgan yaxshi emasmi? Har, masalan, men hali yaqinda bitta narsani ko'rsataman, har oyligimdan, har, nu, har bir oyda topgan pulimdan qanchadir minimalni qilib, yig'ib-yig'ib-yig'ib uchastka olganman-da. Hozir uchastkaning narxi qancha ekanligini ham ko'rsatib beraman. Ana shu narsani sizlar ham qila olasizlar-ku. Shu narsani qilinglar sizlar ham, masalan, nu, men Rossiyada olganman uni. O'zbekistondan masalan shu narsani qilsalaring bo'ladi. Olgan narsa joyida qoladi-da. Shuning uchun harakat qilinglar, bularga aldanib qolmanglar. Buni qaranglar endi. Eshitamiz alish. Ko'nglimiz va yuragimiz birovni qilamiz. Aha. Mana shu uylarni solib, shuning ichida farzandlarni o'ndirgan, o'stirgan mening mehribon ustozim Nazar akam ruhlari shod bo'lsin. Alloh. Uning umr yo'ldoshlari bugun ham hayot yaqinda yuzlarga yaqinlashtirdilar. 100 yillik ustoz deb 100ga kirib o'tib ketgan ustozni eslayapti. Rahmat, shu tomonlama zo'r ekan. Lekin bu Siroj Qoramxo'r, mana Siroj Hofiz o'zini ustozini ustidan kulib yuribdi. Sal ustozini biladi, shu mag'zavag'dari bir mazza qilib, men biletni 3 kunda sotdim, u sotolmayapti yuribdi. Asta-asta odamlar biladi, sen tentakam sotolmay qolasan 3 kunda endi. Seni qanaqa ekanligingni odamlar mana ko'rib boryapti. Tushundingmi? Mana bundan lekin urgan ustozga qanaqa hurmat qilish kerakligini. Tushundingmi? Umrlarini shunda o'tkazsam, mamaja nasib etsin Xudoim. Uzoqda bo'lsam shu hamdi onamizga uzoq umr tilaymiz, sog'lik tilaymiz. Ilohim, siz ham qisqa hayajonlarni ayting qani. Yadiravering. Hayajonlanmasdan. Bu nima deydi akam? Hammani o'ynanglar, yutinglar. Rahmat, ros akam bu o'yin. Ros akam. Kelganlaringiz uchun rahmat. To'ylaringizga xizmat etaverik. Ma. Voy be, gap to'g'ri. Hammalaring o'ynanglar, yutinglar deb. Hozir bitta hozir siroshi bitta gap yo'qoldi. Men aytgandan keyin ha, faqat biz Rossiyadalarga bilet sotamiz. Ulingizga ayting, Rossiyadami, qayerda bitta bilet olsin deb har mashinada olib borganda aytardi. Endi biz gapdan keyin bu gapni yig'ishtirdi. Bas bo'lsa yangi o'yinimiz davom qilyapti. 2000 rubldan o'yin qilganmiz. 700 tacha biletga kam bilet pul tushgan. 700 ta insonga yetarlicha hali biletimiz bor. Biz ekranda telefon nomerga Zibirbankga ulangan telefon nomer va Telegram raqam qoldirib ketamiz. O'yinimiz start 700 ta bilet qoldiyapti. Endi mana shu yerda mashina topshiryapti. Shu qishloqdagilarni shu o'zi sotib oladi 700 tani endi. Ular sotuvmiz ham xotini qo'ymaydi. 8-chi martga menga sovg'a qiling deydi. Mana bilet sovg'a qiling deydi. Mana shunday qiladi-da. Mashinni aytayapman-ku, yarimini beray, yarimini bermaydi. Ik ko'rsatib berganman oldingi videomda qanday qilib priz chiqarishdi. Shuning uchun bilet olmanglar, aldanmanglar. Sizlar qishloqda, mana shu agar sizlar ham meni o'zim ham qishloqda o'sganman. Ana shu qishloqda o'sib kelayotgan bolalarni iminni mana shunaqa narsaga jalb qilyaptimi? Bunaqa haromxo'rlar toshbo'ron qilib qishloqlaringdan chiqarib yuboringlar. Bu ahmoq bola bu. Xalqni mininiyasini buzyapti. Xalqni harom yo'l mayliga, azartni igraga jalb qilyapti. Xalqni azartni igraga jalb qilyapti. O'sib kelayotgan yoshlarni fikrini buzyapti bu. Bunaqa ablahlarni bilmayman, qandaydir qonunni chora ko'rib qamatish kerak ular. Ham qoldirib ketamiz, o'yinimiz tartibini bilasiz. Nasib bo'lsa dostlar, har bitta xonadonda ko'rish nasib qilsin. Yangi bozor ham xuddi o'zim joyimday bo'lib qoldi. Ammo bu chehralarni tanib qoldim. Joy ko'p berdi o'g'lim. Ay, o'zim solib olaman, yer bersangiz bo'ldi. Yer ko'p. Hatto ofis qilib olamiz. Hammaga rahmat. Qumorxona ofis, mana shu Xorazm qanaq qishloqda edi, boshida nimalar ko'rilaymi? Shunaqa o'ziga Siroj Qumorvoz ofisi deb yaqinda shu ochib oladi shu yerdan. Mana shu qishloqdagilar o'ynab yotasizlar keyin. Bor pullaringni, mollaringni ham sotib
şu kelişip durup çıkarıp verip, şu rasvolarını çıkarıp, hemen arsayında şep şeyden kılat da, ki bu ofisini giyin getirdi başka şeyden. Buna kadar ahmaklar ki aldanmasız gerek. Bu, ben şu rozga çıkılıyorkenler ki hiç kaysa pul tükmeyinler, aldanmayınlar. Az azdan yığınlar, az azdan yığıp durup, özlerinin maksatlarına erişinler. Xudo xolasa ota-onalaringni hajga jo'natinglar, farzandlaringni rohatini ko'ringlar. Mana shu farzandlaringga olib beringlar. Bir kunlik xursandchilik qancha, masalan, bir soatlik xursandchiligini ko'rib farzandingiz qancha dam olasiz-da. Ana shu pulga farzandingizga biror narsa olib bering. Uni ekonom qilib, surochxonam qo'rdi, o'ziga taylab, surochga endi o'zi yalla qilib yashayveribdi. Yalla mazza qilib yashayveribdi. Shundaymi? Yani işte slardı pulların yaşı mazak yurttu. O yüzden şuna bu narsalar bu masa o tamam o gado hiç kanak iş kullanmaydı. Eğer şu narmanla eğer buran tabir iş kullanan ki gende ben şu narsalarını kımayı durup kılardı. Hadi ofis kılı olamız. Ama gel rahmet şunda hadi şimdi kılı olamız. Kuvvetli varladı eğer. Ha buldu. Gel yok. Şimdi buna mana ko'rdilaring, eshitdilaring. Bu haromxo'r borib hammani yo'ldan urayapti, buzayapti. Hamma mininiyasini azartni igraga jalb qilyapti. Yoshlarni mashin signal berib qishloqlarda hammani to'dalayapti. Allo deb mahallani chaqirib qo'yibdi. Kelinglar, davayti. Ну, Brexon pul berib ham ketgan bo'lishi mumkin. Mahalla ko'mam, nima uchastka voy nima qilib yuribdi? Sen nima qilyapsan bu yerda? Nima uchun yoshlarni azartni igraga jalb qilyapsan deb aytadigan bular har tomonlama videonu uçurgandan keyin ko'ring da ular aytgan, "Opa, bilet olsin yeringizga ayting. Ey aka, bilet olsin" deb lo'lli qilib ketgan. Shu yerda ham bir 100 ta 200 ta odamni yo'ldan urgan. Ey yosh bolalarga ham aytganmiz-ku, tezroq pasport ol, davay Rossiyaga kelib. Ana shuning uchun farzandlaringni o'qishiga e'tibor beringlar. Mana shunaqa azartni igradan tushgan mashinalarga, to'ylarga jo'natmanglar. Baribir yosh bolani fikri o'zgaradi, o'sib kelayotgan yosh bolani. Bu haromxo'rga farqi yo'q. Mana shu sirochni o'zi ham o'zini farzandini shu bilet olib mana shunaqa rozgurish o'ynashini xohlamaydi. O'zi xohlamaydi ana shu bacha. O'zi haromxo'r bo'lgani bilan hech kim farzandiga ro'y ko'rmaydi-da. U dalbayoq bo'lsa ham shunday qilmaydi. Shuning uchun sizlar ham aldanmanglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Shu o'rinda do'stlar, farzandlaringizga, aka-ukalaringizga, hamma opa-singillarimizga men kerakli kanaldim. Meni o'zim kuzatadigan mana shu kanaldan bittasini aytib o'tib ketaman. Ana shu kanallarga o'tib sizlar obuna bo'lib turib kuzatsalaring, xudo xolasa farzandlaringiz ham, o'zingizni ham ishingiz tez yurishib ketadi. Qanday ahvolga tushib qolganda qanday qilib boy bo'lish? Haromdan emas, haloldan ham boy bo'lsa bo'ladi. Ana shu haqida to'liq ma'lumotlar berilgan ana shunaqa kanallarga o'tinglar, kuzatinglar. Ana shunda sizlar o'zlaringizni yo'llaringizni tez topasizlar. U hech narsa emas, bitta mashin bor-ku. Bitta mashin u 7000 6000 dollarlik u mashin u temir u. Mashin bo'ldi degani u siz boyib ketdingiz degani emas. Tushundingizmi? Uni uchun mashin olib kelsa qishlog'ingizga ta'zim qilib izdan yar yurishingiz ham shart emas. Yega Ukrainaga, Ozarbayjonga sotib beraman. O'zingizga ham, o'zgalarga ham ravo ko'rmaydigan biznes. Hiç kimga ravo ko'rmaydigan biznesim, shu Alloh taolo harom qilgan bizneslarni qilmaylik. Shuni men tavsiya qilgan bo'laman. Tushundim. O'zingizni qaysi qaray? Yeshitlaring, mana intervyu olingan ekan, kanalni hozir aytib o'tkazaman sizlarga. Anvar Abduqayum deb YouTube ga yozsalaring chiqib keladi. Ana shu kanallarni kuzatinglar. Rossiyada yurgan aka-ukalarimizga ham, mana shu bizga o'xshab yurganga qanday qilib biznes qilsa bo'ladi? O'zi u yoqda, lekin ular kallali insonlar. Qanday qilib biznes qilsa bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi? Ana shulardan to'liq kanalga kirib o'rganib, o'zlaringa motivatsiya olsalaring bo'ladi. Men ham shu kuzatamanda, o'zimga mana shunaqa narsalarni harakat qilaman, havas qilaman shularga. Inshaalloh maqsadimiz biz ham yaxshi yashash, chiroyli hayot kechirish. Mana shularga o'xshab qo'limizdan kelgancha biznesni yo'lga qo'yish. Sizlarga ham tavsiya qilaman, kiringlar kanaliga, ko'ringlar. Mana bunaqa haromxo'rlarni kanaliga kirib, haromga o'rganib, yana pullaringni tegib qaytarib ololmay, shu qiynalib yurmanglar. Farzandlaring ham shu narsaga o'rganib qolmasin. Sog' bo'linglar, biz kanaldan uzoqlashmanglar. E'tibor uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'linglar.